haligi kunjara bermasdan boqqan tog'amiz. Ko'rib beyli. O'shanda kunjara beryapsizmi, bermayapsizmi? Bermadim. Bermagan, bermagan Adashib kunjara. ketilgan ola. Negativlar eshitib olinglar. Aldayapti deb o'ylashdi, Mana adashilgan. primoy video, primoy. Erkak nima bunaqa qilyapsan? Man san pul bilan Gaplashib, gaplashdi. Men mashinalarni juda ko'p kuzatganman-da. Birov bilan bilan qattiq gaplashgan gaplashmadim. odamman man. Bitta dastonda o'tirib o'shaganman, bo'y bilanman. Ko'tarolmayapman ziyonni, tushunmayapsiz, ziyonni ko'tarolmayapman, ko'tarsam. Sen chiqmaysanmi? Erkak qiladi. Bering aka, ey. Bering. Ha, Ol. 28,5 ga ketdi. Ey Alloh rozi bo'lsin. Ikkovlari ham mahkam ekan. 1 2 3 4 5 6 7 ta. 7 tasi. 7 tasi nechi puldan? 36 million. Bitta joygachi? Bitta joyga kelishtirib beramiz. Arzonroq bo'ladi, xudo xohlasa. Nechi kilo? Oldingizmi, sotdingizmi, tamom? Oldim. Nechi puldan? Bo'shroq qo'y. 31 million. Nechi kilosida? Qo'shinglar, qo'shinglar. 5 Yo'q, ko'ngilga. 100 ming beradi. Ana, o'sha o'ringlar degan shu. Laziz umuman. Sotaldikmi? Man dey shu bolalar 1-200 so'mdan qochib yurgan bas. O'zga aka begona bas. Ha begona basda. Mana shu yerda man ko'p ko'raman. Man olsam yo'q, olsam ko'rib turib 1 million berib olib ketgan joylarini. So'radingiz? 25,5 deyishgan ekan. 25 ming. Mana 25,5 qilyapti. Mana shu ikkovi bo'lsa, odam 2 million 500 ming so'rabdi. 2 million 600 ming. Uzun ekan, ha, mola. 2 million 500 ming deb qo'yadi. 2 million 500. Uzunligini Ha, qarang. 26 million bo'ladimi? 26 million qilib qo'ydi. Bermayapti. 26 ga arzon-da. Arzon, ha? Bo'ldi aka. Bozorlar ancha tushibdi-da endi. Ha, mollar ancha tushib qoldi. Aka, Jon aka, qalaysiz, tuzukmisiz? Aka, mollarni narxi bilan bitta bizni obunachilar tanishtiring aka. Nechi puldan? Mana shu nechi pul mana shunisi? 130 million. 30 million? Va uchtasimi debman. 30 million. Bunisi-chi? 36 milliondan qo'yamiz. 36 milliondan oxirigacha. 1 2 3 4 5 6 7 ta. 7 tasi. 7 tasi nechi puldan? 36 million. Bitta joygachi? Bitta joyga kelishtirib beramiz. Arzonroq bo'ladi, xudo xohlasa. Telefon nomer qoldiramizmi aka? Telefon nomeri 90lik 90lik 231 231 02 29. 02 29. Yoshlari qanaqa bular? Bo'zay hamma. Hammasi bo'zi. Tish yorgani yo'q. Sog' bo'ling aka. Rossiyadan kelgan mollar 3 kun bo'ldi kelganiga. Ha, yangi ekanda buni. Hali o'zbekchani o'rganmagan-da. Kelgan hali o'zbekcha. Ha, bo'ldi. Sog' bo'ling, rahmat aka. Nechi kilo? Oldingizmi, sotdingizmi, tamom? Oldim. Nechi puldan? Bo'shroq qo'y. 31 million. Nechi kilosida? Qo'shinglar, qo'shinglar. 500 kilo past. Tarozga 32 millionga. Просто sotib olibdi xolos. Nechi kilo? 32 million 497 kilo. 32 32 millionga. Necha yuz kilo keldi? 497 kilo. Yaxshi. Ha, ularni bitta tanishtiraylik bo'lmasa. Kimdan? 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. Shu olagacha ekanda, olani bag'idan. Ha? Nechi puldan endi bu? Narxlari. Narxlar tarozi 62 mingdan deyilyapti, 60 mingdan savdo qilishyapti. Tarozga 62 mingdan. Nechi pul qilishdi? So'rashdi. 60 mingdan so'rashyapti. 60 mingdan so'rashyapti. Ikkitasini 70 million qilyapti. Mana ikkovsini 70 million. 35 milliondan bermayapsiz. Bularichi? Ular ana shu tarozini ichida savdo bo'lyapti xolos. Adin adin savdo bo'lgan. Ha, adeni savdo bo'lgan, tarozini ichida so'rashyapti ekan. Shu olagacha. Bu oqolagan. Ha, 8 ta. Aka, telefon nomer qoldiramizmi? 90 8 tasi bitta joyiga necha pul berasiz? 62 mingdan sotib 60 beraveramiz. 62 mingdan. Telefon nomer 90 90 783 783 71 81. 71 81. Ismingiz nima? Sodiqjon. Sodiqjon. Alloh rozi bo'lsin aka. Malades. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveramiz akalar. Zo'r. 27 sotsam yo'qmi? Qo'shing beraman, yetib qoldi, beraman. Bor, shularga sotaman. 30 ga o'tib beraman, 30 million savdo qilishgan deyapman. O'shani o'tib beraman deyapman. 30 da pastda beraman sizga. Katta xolaga borib berdi. 27 million. 27 yarim. Siz buncha mol olganmiz. Ya qo'shing. Beraman deyapman, bermayman bas. Kam pulli bo'lyapti bo'lmasa. Ziyon qilyapman. To'g'ri, men ziyon qilyapman. Sizlar tushganlar mol tushyapti xolos. Ish pishirib qo'y dedi ona. Hozir sotib olsam 27 berasan, bermaysan. Atrofda poylab turganlar bor. Ha, o'shalar olsin. 27 berasan, Bering. Bering aka. 8 mo'ljalli bo'ladigan bo'lsa gapni eshit. Jallanga arrani solamiz, nima bo'lsa bo'ldi. 250 ming so'm o't ber, 250 ming so'm qo'shib beradi. Men sotib oldim uni ursa. 30 ga o'tib beraman deyapman. Ha, endi 30 ga o't beraman. Sen sotasanmi yo'qmi? Yo'q. Siz sotaman. Yo'q, qo'shsangiz bas. Yo'q, bola. Bola. Biz siz o'ylayapman o'shanda ham foyda qilasiz. Bola. Nima dilim Erkak og'riyapti? nima bunaqa qilyapsan? Sen bilan gaplashib, gaplashdi. Men mashinalarni juda ko'p kuzatganman-da. Birov bilan qattiq gaplashmadim. Bitta dastonda o'tirib o'shaganman, bo'y bilanman. Ko'tarolmayapman ziyonni, tushunmayapsiz, ziyonni ko'tarolmayapman, ko'tarsam. Sen chiqmaysanmi? Erkak qiladi. Erkak qiladi. Barakadan keyin aytaman, ko'taribsan, malades. Nima qilasan menga barakadan keyin? Ana nechi pul? 28 million bahodir. Nima deyapsiz? Million savdo qilishgan, 30 savdo beraman. Urindingiz beraman deyapman, boshqasiga oshirib sotib olmaysiz. Son bunchalik vorma. Ko'tarolmaysiz, javob beraman. Nechi pulga beraman? Mana qarang, u gapni gapirmang. Bu 600 dan ham katta odamdi. Bu odamlar ziyon qilaverib, foyda qilaverib, u mana qarang, u gapni gapirmang. Buvasi bilan gaplashganman. Uyatiladi u gapni siz gapirsangiz. O'tib beraman. Qo'shsa berasanmi? Nima bo'lmaydi bilan qilyapsan? 1 ming bilan bermayman. Boshqasiga oshirib sotib olmay deyapman, siz oling deyapman shuning uchun. Qo'lingizni ushlab turibman-ku. Oyog'imni deb bosib ketsa ham qo'lingizni ushlab turibman. Nima qilyapman? Ziyonimni aytaman keyin. O'zingizga aytaman, ochiq aytaman. Shavkat tog'a. Nechi ming? 29 ga olasizmi, 30 millionga bermaganman. Olmayman, sotib olgan. Shavkat tog'a gapni olasiz. Gapni eshitib 30 millionga bermaganman, to'g'ri gap. Gapni oling. Aka, 28. Olyapsiz endi hali nimasini bilganimiz yo'q. Mingga beraman. Va'da bo'lyapti, ma'lumot berilyapti. Shovqinni ichida eshitmayapti. Olasizmi? Olmayman. Saboq bir. Diqqat qil deyman. O'zingiz uring, o'zingiz Bir soat eshak qil deyman. Bir soat. Eshitaylik akani. Urindi Shavkat tog'a. Yarim. Sotdingmi? Bor barakani. Bering aka, ey. Bo'ldi. Hop. Bering. Ha, Ol. 28. 28 yarimga ketdi. Ey Alloh rozi bo'lsin. Ikkovlari ham mahkam ekan. Aytam ketyapsizmi? Assalomu alaykum. Rahmat, tuzukmisiz? Sizlarga siz. Договор bo'lyaptimi yo'ldoshlar? Nima uni sumkani? Qanchaga oldingiz? Qaysini oldingiz? Ha, 18 dan. Mana hali kunjara bermasdan boqqan tog'amiz. Ko'rib beyli. O'shanda kunjara beryapsizmi, bermayapsizmi? Bermadim. Bermagan, bermagan Adashib kunjara. ketilgan ola. Negativlar eshitib olinglar. Aldayapti deb o'ylashdi, Mana adashilgan. primoy video, primoy. Haqiqatda kunjara bermaganmi? Qani pul, pul? Mana pul orasi. Sumkada turibdi ekan pul. Bering aka pulini. Bo'l, necha pulga oldingiz? 18 millionmi? Zo'r, barakasini bersin. Nechta bu matdan? 23 ta. 24 million. 24-chisini sot dedingiz. Necha pulga sotdingiz? Sizda joy bemalol, hammasini olib aylab qo'ysangiz ham bo'ladi. Necha puldan berasiz aka bularni? Bularni aka 19dan ozgina xayr qilib beraman. 19 dan. Yana ham. Ismingiz nima? Rahmatulloh. Rahmatulloh. Videoga olyapsiz, rozi bo'lasiz. Kamini ayting bo'ladigan, so'raydigan qilib. Kami sizlarda. Sizlarda kami aka. Xudo xohlasa. Nomi nima bularni? Bular semental, limuzin, Mental, Oqboy, Gereford. Greenford, Ha. Kalmiki ham bor ekan bitta. Kalmiki ham bor. Qani Bor bitta. kalmiki? Uni, mana, Mana u shoxli? Ha, Ha, bor. Bir dona kalmiki bor ekan. Bular necha oylikdan bular? Bular bir yasharga bormagan aka. Bir yasharga bormagan? Bormagan. Kalmik o'nimi? Ha, o'ttash kalmik. Necha puldan? Aytdimku aka 19 dan ozgina xayr qilib beraman. Ancha oxirini aytib qo'ying. Oxirini aytib qo'ying videoga. Xo'p, 18 dan bo'lsa bir joyga berib yuboraman hammasini. Hammasini. Hammasini bir joyga oladigan bo'lsa. Dastlabkalarichi. Dastlabkalarni aka kelishamiz aka. Vodiy bo'ylab Oliy bo'ylabmi kelishamiz. O'zbekiston bo'ylab. Ha, Telefon nomerini ayting. 90lik 90lik 775 775 29 29. 29 29. Ismingiz nima? Rahmatulloh aka. Rahmatulloh. Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'ling. Ha. 18 milliondan ketdi aka bir joyga hammasi. Olyapsizmi? Ha. Ha, necha pul buni? 18 million. 12 kami bor. 12? Egasi 18 yetti. Egasi 18 yetti. Munajimmi? Munajim. Qulog'iga bog'larlari ham bilan. Bermadi. Qatniki bu. Shatniki hozir oldim. 12 millionga sotib yuborasiz. Ha, o'tirib beraman. Yo'q. Yerga tegan yo'q. 10 million qilishyapti. Berganingiz yo'q. Munajim. Onadi, esto. Tog'a nechi pul deyapsiz buni? 11,5. 11,5. Yaxshi, zo'r. Zo'r aka. Aka bu nechi puldan ekan bular? 12,5 dan kami bor. Munajim. Tog'a nechi pul deyapsiz buni? 13 kami bor. Munajim. Akalar nechi pul ekan bular? 9 million 200 ga sotib yubordingiz buni? Qilishyapti. Bularchi? 8,5. Uchovsiga? Yo, to'rovsiga. Bozor trendi. 9 million 200 ming 8,5 dan so'rashyapti. Xonachimi hammasi? Telefon nomer qoldiramizmi? Nechi? 95lik. 95lik. 108 108 05 95. 05 95. Otingiz nima? Azizbek. Azizbek aka, bozoringiz bersin. Ko'p payt aloqaga chiqaverar ekansiz. Nechi pul deyapsiz? Nechi pul? 8,5 million. Nechi pul qilishdi? Jupini nechi pul qilishdi? 15 million qilish bermadingiz. 16 ga berib yuborasiz. Gap yo'q, Alloh rozi bo'lsin aka. Nechi pul bu uni? To'g'ri? 72 ga unamayapti. 7 million 200 ga unamayapti. Novvochami bu? Xonajimmi? Navoz. Zo'r. Necha oylik bu? Bolaligiga qiziqsam, Yoshi yetmagani oyini bilinmaydi. Ha, yoshiga yetgan yo'q. Enadan ajratib berdi ana bu enadan. Ha? Sigirni bolasi. Ha, enasi chetda. Sigirni bolasi. Sigirni bolasi bo'ladi-da bo'lsa. Albatta. chiqamiz, va'da ham yo'q. Eshigi yo'q ekan. Bular nechi puldan ekan bular? Qaysi biri? Uchovsi ham, to'rtovsi ham. 5ta 11,5 million. Nechi pul qilishdi? 41 million. Hammasini. To'rtovsi. To'rtovsini. 5ta emas, 4ta ola qoralar bizdan, o'sha svetimizda 10 million, qancha so'rashdi 10 million, shu ham 10 million tevarog'ida so'rashdi. 41 millionga 51 million aka. Ha, beshovsi. 51 millionga qo'shganga borib aka. Nomeringiz? Nomerimmi mol kerakmi? Telefon nomer. Ha, telefon nomeri ham kerak. Ha, birinchi baraka qiling, keyin nomer beraman. Ha, siz nomeringizni aytavering aka. Telefon qilish 91lik 326 326 85 99. 85 99. Kamichi uni 51 milliondan kami beshovsini. 55 ga beramiz aka, kam 55 dan kamitib beramiz. Ha, bo'ldi. 51 dan tepasiga beriladi. 51 million. Nimaga ariq? Yengillatda ikkiga borgan. Ya buni Picha zalga borgan. Buni ventilini topisholmagan buni. O'shancha dam chiqib ketgan. Nimaga? 1608. 16 million 800 ming. 16 million 800 ming. Nechi pul oldi tog'a? 23 million. Nechi pul oldi sigir aka? Hop bila ovozi ham. Aka, sotdingizmi? Qanchaga bo'lmadi bu? 26 ga bo'lmabdi sigir. Allo. Va sotildimi aka? Nechi pulga? 13 million bir. Bo'g'ozmi bu? Necha oylik bo'g'oz bu? 3 oylik bo'g'oz. Nechi pul oldi aka? Nechi pulga? 14 ga sotilmabdi novvosimiz. 14 ga. Haydang. Nechi pulga? 11 millionga. Yaxshi. Sotildimi aka? Nechi pulga? Qancha? 24 millionga sotilibdi novvosimiz. Nechi pul oldi? 26 million. Zo'r. Ha, qalay ishlar? Charchamang. Bugun osh a bugun? Bugun osh. Ilinadimi? Anor suvlar ichib qayerga ketyapsizlar? Ha, talbiymiz. Qancha? 10 million. Bo'pti. Aka, sotildimi bu? Birincisini oldim. Nechi pulga? 26 ga nechinchi bolasi? Nechinchi bolasi dedingiz? 4-chi bolasi. Bolasi novvos ekan, 26 millionga sotilmabdi. 26 millionga sotilmabdi. Bolasi novvos. Aka, sotildimi? Nechi pulga? 17 millionga. Nechi pul dedingiz aka? 17 million. Sotilibdi. Novvos. 29. Bolasi novvos ekan. Zo'r. 29 million. Aka, sotildimi? Nechi pul bo'ldi? 11, 11 million. Ya sotmabdi shekilli. 11 millionga bermabdi. Aka, bu nechi pul oldi? Nasron aka nechi pul oldi? Bilmas ekan. Mana shu nechi pul oldi aka? Bo'ldi, bo'ldi. Mana egasi, bo'ldi, bo'ldi. Mana egasi. Aka, nechi pul oldi uchosi? Uchosi nechi pul oldi? 45 million. Uchtasi 45 million deydimi? Yo, ikkitasi 45 million aka, ikkitasi. Ikkitasi 45 million. Sotdingizmi? Necha pulga bo'lmadi? 15 million 300 ming qilish bermabdi. Oldingizmi aka? Necha pulga? Necha pulga sotdingiz? Necha pul? 15 million? 15 millionga sotibdilar mana. Novvos ekan. Qoch, qoch. Necha pul oldi aka sigir? O'ting, o'ting, o'ting. Mani o'g'lim emas bu. Necha pul oldi aka? 26 million. 26 millionga bo'ldi. 26 million. Aka necha pul oldi sigir? 18 yarim. Bolasi novvosmi? Va necha pul oldi aka ikkovsi? 9 million 100 dan ketib, 9 million 100. Sigir. Bolasi endi tug'ilibdi. Vahot aka. Necha pulga sotildi bishib? 24 millionga sotilibdi. Necha pul oldi aka novvos? 24 million. 26 million dedimi? 24. Ha. Ha, necha pul oldi aka? 32 million ikkovsi. Yana oli ekan. 32 million. Va necha pul oldi ikkovsi? Necha pul dedi? Nari birinchisini. Menga nima qildi? Birinchisini? Ikkita chiqib ketdi. 13? 13 million. Novvos ha? 13 million. Barakasini bersin. Necha pul oldi Rasmxon aka? Siz narxini aytmaysiz. So'rab oling. Necha pul oldi aka bu? 21,5 millionga sotildimi? Barakasini bersin. 21,5 million. Ya necha pul oldi hozir? Narxini bilmaysizmi? Ha, bo'ldi. Narxini bilmas ekan. Xunajimmi? Necha pulga arziydi tog'a endi bu? Necha pulga arziydi? 10 millionga bo'laveradi, 10 millionga. 10 millionga arziydimi? 10 millionga. Tog'a oldingizmi? Egasi ashimi? Necha pul oldi tog'a bu? Mana men beraman. Necha pul oldi bu? Tog'a? 30 ming aka, 30 ming olib qoling. Necha pul oldi? Necha pulga? 29 millionga sotilmabdi. Bu necha pul oldi aka? 15 million. 15 million. Aka necha pul oldi bu? Ha? 85 uchtasi. 85 million uchtasi. Qani qolgani? Ha, o'yta ekan bitta olasi uni. Uchta sigir. Uchta sigir 85 million. Bolasi o'n ekan, ola bola ekan, olasi. Necha pul oldi aka? 15 million. Zo'r. Hozir oladigan bo'lyapti ekanda mollar qarang 15 million. Unachi. Zo'r. Necha pul oldi aka bu? Aka sigir necha pul oldi? Cheki muammo bo'lyapti, cheki. Mana mana yangisi kelyapti. Necha pul oldi aka? 21 million 300 bo'ldi. 21 million 300. Zo'r, barakasini bersin. Arzonmi? Necha pul oldi aka? 72,5. 7 million 250 ming. Zo'r. Mana oqbosh kelyapti. Mickey Mouse. Qori necha pul oldi bu? Ha? Shopirmi? Nechi pulga arziydi mana? Aka, kommentariyada kutib qolamiz. Pulini aytinglarchi, nechi pulga arziydi? To'rali bo'g'oz ham yonida bolasi bor. Zo'r. 28 million 200. Bolasi xonasini aka mana. Aka nechi pul oldi? Ha? Nechi pul oldi ikkovsi? 22 ga 12,5. 22 ga 12,5. 12,5 milliondan. Unda ham xonasini ham bor ekanda yonida. Mana mana kelyapti oqbosh. Rasmxon aka so'rab oldingizmi narxini? Ha, o'zlari ham bog'lab qo'yyaptilar, вообщем. Nechi pulga arziydi shu? Novvosimiz. Kommentariyada o'z javoblarini kutib qolamiz. Meni ko'rmasin, jon aka. Bu nechi pul oldi aka? 21. 21 ga oldingizmi? Barakasini bersin. Zo'r. Xonajin, ha? 21 millionga. 21 million. Tog'a nechi pul oldi? 7 million. Qanchaga oldingiz? 71 ga. 71 ga. 7 million 100 ga ketibdi. Xonajin ekan. Nechi pul oldi aka? 13,7. 13,7. Qadrli obunachilar, mana ko'ryapsizlar, narx-navolar keskin tushib ketgan. Bugun to'lka sigir bozori bo'ldi. Keyingi bozorda sizlarga novvoslar ko'rsatamiz. Yana qaysi bozorlarga boraylik? Farg'ona bo'ylab. O'z izohlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Like, podpiska, sog' omon bo'lasizlar. Sizlarni yaxshi ko'raman.